Hamma narsani bilasan sen, o'zingni jinnilikka solmagin, xo'pmi? Voy, men qayerdan bilaman? Yaxshi odam bo'lsa tegursinlar. Sharmanda, qariganda erga tegadimi odam? Qachon tegadi? O'lganda tegadimi? Erkak kishi bo'lsa mayli deb uylanaman desa. Ayol kishiga nima bor ekan qariganda 60 ga kirib? E? Oyijon hali yoshlar, kasalmaslar, yotoqli bo'lmasalar, oyoqda bo'lsalar. Ey, o'zingni onangni erga berasan, tushundingmi? Sen nima, oyimdan qutulmoqchimisan? Nima deyapsiz? Nima xohlayapsiz? Ayol kishi bitta er ko'rish kerak. Yo'g'i. Erkak kishi to'rtta xotin ko'rish kerak, to'g'rimi? U meni asabimga tegmagin, xo'pmi? Nima qilasiz, urasizmi? Bitta cherting, ajrashaman. O'sha kunni ertasiga erga tegib olaman, bilasizmi? Sen hammang ersirab qolsanlar-yu, ha? Sfes senlarga. E? Folbinmisiz, suf kuf qilasiz? G'alati.